Tohta, bu Formula 1 emas. Piyodalar o'z joyiga chiqishi mumkinmi? Siz to'g'ri javob berdingiz. Piyoda o'tish joyi xotirjamlikni yaxshi ko'radi. Unda transport vositasi bilan yurish mumkin emas. Akmal, Nargiza, bu joyning nomi nima? Piyodalar o'tish joyi. To'g'ri, piyodalar o'tish joyidan transport vositalari yurmaydi. Siz piyoda o'tish joyidan yurishingiz va skeytni qo'lda ushlashingiz kerak. Agar men velosipedda bo'lsam, uni ham qo'limga olishim kerakmi? Yo'q. Velosipedni yoningizda g'ildiratib o'tsangiz kifoya.